O'rtoqlar, 27 noyabr, o'rtoqlar, mana kitob jayrixonaga ketyapti. Mana kitoblar, kitob jayrixonaga tovarlar ketyapti, o'rtoqlar. Mana shu aka ketyapti. Aka, qanday река, striplar, shiperlar? Yaxshi, yaxshi. Chiroyli. Jayrixonaga ketyaptimi? Jayrixona ya. Ha, yaxshi, rozimisiz aka? Roziman, roziman. Rahmat sizga, aka, kelganingiz uchun. O'rtoqlar, mana shiperlar ketyapti. Ikkizil shiperlardan 115 ta qilib berganmiz. Hozir 50 tasini ortganlar, parda va ikkiris qilib beryaptilar. 56 000 so'mdan qilib beramiz ikkizil shiperlar, o'rtoqlar. Hech kim qilib bergan yo'q, 56 000dan qilib beramiz. Keyin mana bu shifer река larimiz ketyapti, to'rtga 4,5lik, 402 metr, 7,5 mingdan qilib beramiz metrini, чисто to'rtga 4,5lik река lar. Keyin mana bu 5 metrli balonlarimizdan qilib berganmiz, o'rtoqlar, yetti, besh dona прогон uchun 160 000dan. Keyin mana bu 4 metrli balonlarimizni 110 000dan qilib berganmiz. Стойка ga mana arzonni чётко qilib berganmiz, olib ketyaptilar, sifatlari zo'r mana. Keyin mana besh dona strip ham qilib berganmiz, 130 000dan ketyapti jayrixonaga. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Chorshanba birinchi reysi, ikkinchi reysiga 65 ta shiperlarni olib ko'ramiz. Bilmayman, soliq ham qilgandir. Ko'rasiz, o'rtoqlar, striplar, река lar, hammasi ideal. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Videoga layk bosish, agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyin o'rtoqlarimiz aytish esdan chiqib ketibdi, mana bu 10lik дымовка mizdan ham 12 dona berganmiz. Sliptega 30 000 qilib berganmiz donasini, arzonchi дымовка miz, o'rtoqlar, kelaverasiz.